Assalomu alaykum va assalomu alaykum onlayn reklama agentligining YouTube'dagi kanali a'zolari. Bugun sizlarning e'tiboringizga notariusli patolog va MD patologlarning reklamasi kelgan ekan, shuni reklama qilib o'tamiz. Qani boshladik. Diqqat, biz Xorazm bo'ylab chegirmalar e'lon qilamiz. Xorazm viloyati bo'ylab notariusli patolog, MD patolog qurib beramiz. Sifatli, chiroyli, hamyonbop narxlarda bo'ladi. Shoshiling. Murojaat uchun telefon 99 899 752 0809.